O'rtoq, ikkita qarmoq oldim, baliq qilib yuboringizmi? Og'ayni, qanaqa balu? Pul tashlaylu, boraylu, baliq olaylu, pishirib yeylu, qiynalmaylu. Bo'ldi, bo'ldi, o'zing qiynama, bo'ldi, qiynalib ketding, ey. G'arbga sayohat. Ali, Ali! Baliq tutgani boraylik. Qalmoq yasaymizmi? Nariyoqqa qarab tur, ishtonim kiyib olay. Ado, ha, Xonsaroy Bahor loyihasida yangi uy olaylik. Hamma olgan ekanmi? Yo bo'lmasa ham bitta divan olaylik, yerda yotib yezdirib ketdi yo'qda. O'g'lim bechora. Ambulatoriyaga admin bo'lgisi keladi-da. Ro'zamanda. Ochib olay. Admin emas, direktor qilaman o'g'lim. Ada, 100 ming berib turing. Nevarasi tegini qo'llab qo'yapti-da, pampers yetkazib bo'lmayapti. Bo'ldi, yechib tashlar uni, ye, u ham napas olsin. Kim atir sepdi deb bunday napas olsin. E qo'shni bola, ko'p suv o'ynama, kiyib qo'yasan. Yashamaylik.